Kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti 27-sentyabr kuni Suriyaning kimyoviy qurollarni yo'q qilish haqidagi dasturni tasdiqlagan. Hujjatda xalqaro tashkilot ekspertlari 1-oktyabrdan boshlab 30 kun davomida Suriyadagi obyektlarga borib inspeksiya o'tkazishi nazarda tutilgan. Kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotining matbuot kotibi Michael Luhan Ozodlik bilan suhbatda Suriyada ish boshlagan ekspertlar guruhi a'zolari orasida O'zbekiston vakili ham borligini tasdiqladi. Luhan kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti ekspertlari Suriyada amalga oshirilishi kerak bo'lgan vazifa tafsilotlari va mutaxassislar haqidagi ma'lumotlar axborot vositalariga ochiqlanmasligini aytib, buning sababini shunday izohladi. Hozir ular o'ta xavfli vazifani bajaryapti. Suriyaga borgan inspektorlar missiya davomida matbuot xodimlari bilan gaplasha olmaydi. Biz ham ekspertlar guruhi a'zolari haqidagi ma'lumotlarni oshkor qila olmaymiz, dedi tashkilot matbuot kotibi Michael Luhan. Kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkiloti tasdiqlagan dasturga muvofiq, tashkilot ekspertlari Suriyaning kimyoviy qurollar ishlab chiqarishda qo'llanilgan uskunalarni 2013-yilning noyabr oyi oxiriga qadar yo'q qilishi nazarda tutilgan. Suriyaning barcha kimyoviy qurollari esa 2014-yil o'rtasigacha yo'q qilinishi mo'ljallangan. Joriy yilning 21-avgustida Damashq yaqinida kimyoviy qurollar qo'llanilgani oqibatida tinch aholidan 1400 kishi nobud bo'lgan edi. Suriya muxolifati hujum uchun hukumat kuchlarini ayblagan. Damashq rasmiylari esa bu iddaoni rad qilgan. AQSh tinch aholiga qarshi kimyoviy qurol qo'llagani iddao qilingan Suriyaga hujum uyushtirishga tahdid qilgan edi. Rossiya Suriyaga nisbatan harbiy kuch qo'llanishining oldini olish uchun Damashqning kimyoviy qurol arsenalini yo'q qilish tashabbusini ilgari surdi. 10-sentyabr kuni Suriya hukumati o'z ixtiyoridagi kimyoviy qurollarni xalqaro hamjamiyat nazoratiga topshirish va keyinchalik ularni yo'q qilishga rozilik berdi. Shanxay hamkorlik tashkilotining o'tgan oy Bishkekda bo'lib o'tgan sammitida O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Rossiya tashabbusini qo'llab, Suriyadagi vaziyatni siyosiy yo'l orqali hal etish tarafdori ekanini bildirgan. Kimyoviy qurollarni taqiqlash xalqaro konvensiyasini dunyoning 189 davlati, jumladan O'zbekiston ham imzolagan. Tashkilotning rasmiy veb-saytidagi ma'lumotga ko'ra, O'zbekiston kimyoviy qurollarni taqiqlash konvensiyasini 1995 yil 1 noyabrda imzolagan. 1996 yil 23 iyulda ratifikatsiya qilingan mazkur hujjat 1997 yil 29 aprel kuni kuchga kirgan. 2012 yil noyabrda O'zbekistonning o'sha paytdagi Belgiya qirolligidagi favqulodda va muxtor elchisi, Yevropa ittifoqi va NATO'dagi missiyalari rahbari Baxtiyor G'ulomov kimyoviy qurollarni taqiqlash xalqaro tashkiloti bosh direktoriga O'zbekistonning bu tashkilotdagi doimiy vakili sifatida ishonch yorlig'ini topshirgan. Joriy yil iyulida AQShdagi O'zbekiston elchisi vazifasini bajarishga kirishgan G'ulomovning o'rnini sentyabr oyida O'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Vladimir Norov egalladi. Qarorgohi Niderlandiyaning Haga shahrida joylashgan kimyoviy qurollarni taqiqlash tashkilotining asosiy vazifasi mavjud kimyoviy qurollarni yo'q qilish hamda kimyoviy qurollar ishlab chiqarilmasligini ta'minlash uchun barcha choralarni ishga solishdan iborat.